Распаковка chek, qizlar. Nima keldi deb o'ylaysizlar, topinglarchi, hamma kutgan tovarim keldi yetib. Va nihoyat, qizlar, sizlar bilan обзор ini boshlaymiz, qizlarjonlar. Ocha olamiz. Va nihoyat hamma kutgan troslarim keldi наличие ga, qizlar. Bemalol zakaz bersanglar bo'ladi. 20 gramm, 30 gramm, 40 gramm, 50 gramm, 60 gramm va 100 grammni вид ini beradigan бессмерк larimiz ham bor. Bemalol zakaz bersanglar bo'ladi, go'zallarim. Barno kolleksiyasi, qizlar, O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmatimiz ham mavjud. Zargar ishi, bularni rangi o'chmaydi. Yuvib-yuvib bemalol yillar mobaynida taqib yursanglar bo'ladi. Бессмерк ni ingichkasi ham bor, qizlar. Bemalol zakaz bersanglar bo'ladi.